bilsangiz agar barcha shaharlarda o'zining tungi ko'rinishi o'zgacha bo'ladi. Ya'ni har bir shaharning tungi hayoti bor. Hozir biz Namangan viloyatining Namangan shahridamiz. Ya'ni sizlar bilan Namangandagi afsonalar bog'ini, tungi ko'rinishini, tungi hayotini birgalikda aylanamiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Siz Sherdor TV kanaldasiz. Siz bilan doim ekran ortida salomlashardim. Bugun mana nasib qildiki, siz bilan yuzma-yuz ko'rishib turibmiz. Hozir sizlar bilan afsonaviy afsonalar bog'ini, tungi ko'rinishini aylanib chiqamiz. O'zingiz baho bering. Marhamat, qani ketdik. Afsonalar bog'ida ko'rib turganimizdek baland bo'yli archa qad rostlagan. Ushbu archani hozir biz yaqinidan borib ko'ramiz. Kichik bir yarmarka tashkil qilishibdi, sovg'a salomlar. Pastda o'sha Toshkent City degi archaga o'xshatib, archani bezatishgan va uning ostida o'sha qorbobo va qorqizlarni xizmatlarini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni ular bilan bemalol rasmga tushib, esalik uchun kabi o'sha har xil rasmlarga tushishingiz mumkin. Bu ko'proq yosh bolalarga qiziqroq, to'g'risi. Mana ushbu parkdagi eng qiziq, eng ajablanarli, eng hayratlanarli attraksion shu hozircha menimcha. Menimcha, ulardan ham ko'ra bizga zavqliroq bo'lsa kerak kuzatish. Chunki shuncha odam kuzatib mana. Baqirish yo'q o'g'li. Bu tanani kafe bergin. Bu qiziq, narxi qiziq bo'lsa agar sizlarga narxini ham eslatib o'taman. Bitta odam uchun 20 ming so'm. Bu degani 2 dollardan ozgina oshadi. Juda ajoyib, juda zo'r, chunki yurakka adrenalin beradigan ajoyib attraksion. Yuragingizga quvvat olib ketasiz. Bu ajoyib, ajoyib, juda ham zo'r. Video.
Saat keçki 10'dan öttü. Odamı göreyim. Judayam sovuq harorat. Shunaqa sovuq bo'lishiga, kech bo'lishiga qaramasdan odamlarning kelishi arimayapti. 2 yil oldin, 2 yil oldin mana shu yerlar cho'l edi deyarli. Hech qanaqa narsa o'smagan, yo'q, virtualni realiz. Hozir ushbu joyga kirib boramiz. Qiziq bo'lgan o'sha kattalar o'yini anaqasi urushni ham qoyillatar ekanlar. Afsonalar bog'iga xizmat ko'rsatayotgan ovqatlanish kafechalarini ko'zdan kechiramiz azgina. Ajoyib dizayn mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli, shinam. Juda menga yoqdi, to'g'risi. Hurmatli yurtdoshlar, mana o'zingiz ko'rganingizdek, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan Afsonalar parkining tungi hayoti mana shu edi. E'tiboringizga uchun rahmat. Kelinglar, aylaninglar, sizlarga ham tavsiya qilamiz. Juda ham ajoyib park. Haqiqatan ham O'rta Osiyodagi yagona park deyish mumkin. Chunki yangi-yangi zamonaviy attraksionlarni ushbu parkda ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Sherdor TV O'zbekistondagi yangi loyihalar, qurilishlarni, yangi arxitekturasini birgalikda kuzatamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Так это ровно, надо шесть.